Genri Ford iqtiboslari. Yurgan yo'lingda qiyin bo'lyaptimi? Demak, tepalikka chiqyapsan. Yurgan yo'lingda oson bo'lyaptimi? Demak, pastlikka qulayapsan. Eng yaxshi ish bu yuqori haq to'lanadigan hobbi. Vaqt uni bekorga sarflanishini yoqtirmaydi. Mag'lub bo'lganlardan ko'ra taslim bo'lganlar ko'proq. Hech qanday ish qiyinchilik tug'dirmaydi. Agar uni mayda bo'laklarga bo'lib tashlasa. Agar men faqat insonlar mendan talab qilgan narsani qilganimda, ular hozir ham ot aravada yurishgan bo'lar edi. Omadsizliklar yanada aqlliroq yo'l tutib, hammasini boshdan boshlashga imkon beradi. Dunyodagi eng qiyin ish bu fikrlash. Balki shuning uchun bu ish bilan juda kam inson shug'ullanar. Sifat bu hech kim kuzatmayotgan paytda ham ishni to'g'ri bajarishdir. Agar o'tinlarni o'zing yorsang, ular seni 2 marta isitadi. Odam pulga qanchalik o'ch bo'lsa, uni qo'lga kiritish imkoniyati shuncha past bo'ladi. Eng yaxshi mashina bu yangi mashina. Agar siz nimagadir qodirman deb o'ylasangiz, haqsiz. Agar nimagadir qodir emasman desangiz, unda ham haqsiz. Qarilar yoshlarga pulni tejash kerakligini ta'kidlashadi. Bu juda yomon maslahat. Pulni yig'mang. Ularni o'zingizga investitsiya qiling. Inson rivojlanishdan to'xtagan kuni o'ladi. Dafn etish marosimi esa shunchaki rasmiyatchilik. Kuchni to'g'ri taqsimlash bu san'at. Agar o'tirish uchun imkon bo'lsa, turmang. Agar yotish uchun imkon bo'lsa, o'tirmang. Eng yaxshi do'st bizda mujassam bo'lgan eng yaxshi sifatlarni yuzaga chiqishda yordam beradigan do'stdir. Hamma boylik uchun eng oson yo'lni qidirib, eng to'g'ri yo'lni, ya'ni mehnat orqali boriladigan yo'lni payqamaydi. Muvaffaqiyatimning siri boshqa insonlarning nuqtai nazarini tushuna olishim va atrofga ham ularning ko'zi bilan qaray olishimdir.
Har qanday fan tarix haqida gapiradi. Shunchaki to'g'ri o'qishni bilish kerak. Mendan barcha zavodlarimni tortib olishingiz mumkin. Binolarimni yoqib, bankdagi pullarimni olib qo'yishingiz mumkin. Lekin biroz vaqt o'tgach, bularning hammasini tiklay olaman. Chunki mening boshim o'zimda qoladi. Yo'lingda to'siqlar paydo bo'lishining sababi maqsadingni unutganingdir. Muvaffaqiyatli insonlar boshqalar behuda sarflagan vaqtdan unumli foydalanib, oldinga qarab siljiydilar. Eng xavfli raqib senga umuman e'tibor bermasdan o'z ishini kundan kunga takomillashtirgan raqibdir. Insonlarni ishlashga faqatgina ikkita narsa majbur qiladi: ish haqqini olish va uni yo'qotishdan qo'rqish. O'rganishdan to'xtagan har qanday inson qariydi. Xoh u 20 yoshda bo'lsin, xoh 80 yoshda. O'rganishdan to'xtamagan har qanday inson esa qarimaydi. Eng asosiysi miyani yosh holda saqlab qolishdir. Omadsizliklar qo'rquv, beg'amlik, tantiqlik va befarqlik natijasida kelib chiqadi. Qo'rquvni bartaraf qilish esa ishonch va boylik sari qo'yiladigan birinchi qadamdir. O'rningizdan turing va qurollaning. Zaiflar esa tilamchilik qilishda davom etsin.